Bugun Oliy Majlisi Senat Kengashining kengaytirilgan yig'ilishi yuqori palataning navbatdagi yalpi majlisi kun tartibiga kiritilayotgan masalalar ko'rib chiqildi. Oliy Majlis Senatining 14-chi yalpi majlisi kun tartibi loyihasiga qo'shimcha ravishda bir qator masalalar kiritilmoqda. Sanitariya epidemiologiya xizmati takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartishlar kiritish to'g'risidagi qonun, davlat dasturining 2021 yilning 1-choragidagi ijrosi bo'yicha Vazirlar Mahkamasining hisoboti, Namangan viloyatining Namangan shahri tarkibida yangi Namangan tumanini tashkil etish, O'zbekiston Respublikasi prezidentining ayrim farmonlarini tasdiqlash, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tarkibiga o'zgartirish kiritish kabi masalalar shular jumlasidandir. Muhokamalar davomida mahalliy byudjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi. Ta'kidlangandek, davlat byudjetining shakllanishi va hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish loyihalarini ishlab chiqish jarayoniga aholini faol jalb etish hamda joylardagi dolzarb muammolarni hal etishda jamoatchilik ishtirokini kengaytirish maqsadida prezidentimizning byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Yig'ilishda qayd etilgandek, mazkur qaror bilan yangi tartibni bosqichma-bosqich joriy etish belgilandi. Shuningdek, majlisda Senat qo'mitalari tomonidan o'tkaziladigan ko'rik-tanlovlar to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, yil diplomati va gender tenglik faoli ko'rik-tanlovlari bir bosqichda, ijtimoiy tashabbus hamda mahalla 5 tashabbus 5-ligi ko'rik-tanlovlari 3 bosqichda, joriy yilning may-dekabr oylarida tashkil etish belgilandi. Majlisda ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan Oliy Majlis Senati Kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi.